Sohada raqamlashtirish siyosatining olib borilishi ortiqcha byurokratiya va sarsongarchiliklarni anchagina kamaytiradi. Endi avtomobilga davlat raqamini olish va texnik ko'rikdan o'tkazish bo'yicha yangi elektron tizim joriy etildi. Ushbu tizimning ishlash tamoyili haqida navbatdagi xabarda so'z boradi. Har bir fuqaro yangi avtomashina sotib olgandan so'ng birinchi navbatda unga avtomobil davlat raqami olishi va mashinasini texnik ko'rikdan o'tkazishi zarur. İkilamchi bozordan sotib olingan avtomobilning ham tartibi aynan shunday. Uzoq yillardan beri bu holat anchagina vaqt talab etardi. Fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida yangi elektron tizim joriy etildi. Oldin fuqarolar kelganda birinchi ariza yozardi. Ariza yozilgandan keyin asmotrga mashinasini olib kelardi. To'lovlar kassaga to'lanardi. Hozir qulaylik yaratish maqsadida planshet tizimiga o'tildi. Asmotrga olib kelinadi. Mashina asmotr olib kelgandan keyin fuqaroni ariza yozib o'tirmaydi birinchidan. Kerakli tartibda hujjatlari so'raladi. Misol uchun salondan olingan bo'lsa, salondan olingan hujjat to'g'risida ma'lumotnoma olinadi. Keyingisi fuqaroning pasporti bo'yicha manzili kiritiladi. Undan so'ng mashina to'g'risida ma'lumotnoma kiritiladi. O'zi ba'zi avtomatik tarzda davlat raqam belgisini belgilab beradi. Undan keyin invoice raqam o'sha fuqaroning telefon raqamiga SMS tariqasida jo'natiladi. Chilonzor tumanidagi avtomobil transport vositalarini ro'yxatdan o'tkazish bo'linmalarining birida dastlab navbat bilan binoga kiriladi. Keyin esa transport vositasining agregat raqamlarini mas'ul xodimlar tekshirib, taqdim etilgan hujjatlar planshet orqali elektron tizimga kirgiziladi. Elektron planshet orqali 4 ta xodim xizmatda raqam olishdi. Yangi tizimga o'tgandan keyin navbatlar ancha kamaydi. Raqam oladi, raqam olgandan keyin monitor, maxsus monitor bor, monitorga qarab tursa, o'sha monitor orqali chaqirishadi. Yangi avtomatlashtirilgan tizim ortiqcha qog'ozbozlikka chek qo'yib, fuqarolar vaqtini tejashi bilan samarali tarzda xizmat qilmoqda.